Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi soliq qarzini undirishni tashkil qilish bo'limi hamda shahar majburiy ijro byurosi boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda qarzdorlarning mol-mulklarini xatlash va soliq qarzini undirish tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Soliq qarzdorligining ortib borishiga yo'l qo'ymaslik, soliqlarning yig'uvchanlik darajasini oshirish, mahalliy byudjetlarga tushumlarni ko'paytirish muhim bo'lsa-da, tadbirkorlik faoliyatining yanada rivojlanishi, xususiy mulkni har tomonlama himoya qilish, byurokratik to'siqlarni bartaraf etish va ishbilarmonlik muhitini yaxshilash maqsadida soliq tizimi tomonidan javobgarga jarima qo'llanilmayapti. Joriy yilning 2022 yil 23 may kuni poytaxt yo'l ko'klam unitar korxonasining 126 million 96 240 so'm soliq qarzdorligi hisobiga korxonaga tashrif buyurildi. Tashrif buyurilgan chog'ida korxona tomonidan soliq qarzdorligi to'liq to'lanmaganligi sababli poytaxt yo'l ko'klam unitar korxonasining 126 million 96 247 so'm soliq qarzdorligi bartaraf etilgunga qadar jamiyat balansida bo'lgan 2019 yilda ishlab chiqarilgan davlat raqami 01206 LG rusumli avtotransport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga olib ketilmoqda. Shahar ishchi guruhi xodimlari tomonidan Uchtepa tumanidan ro'yxatdan o'tgan poytaxt yo'l ko'klam unitar korxonasining soliq qarziga nisbatan soliq kodeksining 114-moddasiga asosan xatlov ishlari amalga oshirildi. Jumladan mazkur korxonaning 2022 yil may holatiga 126.9 million so'mlik mavjud bo'lgan soliq qarzdorligiga soliq tizimi tomonidan talabnoma jo'natilgan hamda 15 kun ichida korxona tomonidan to'lov amalga oshirilmagan taqdirda xatlov ishlari amalga oshirilishi to'g'risida ogohlantirilgan. Bugungi kunga qadar unitar korxona soliq qarzdorligini to'lab bermaganligi sababli korxona balansida bo'lgan yuk tashuvchi avtotransport vositasi xatlanib, vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirilgan. Soliq tizimining maqsadi mulkni olib qo'yish va jazoga tortish emas, qonun ustuvorligini ta'minlab, aholi manfaatlarini himoya qilishdir.